Ana hamsoyamiz Uskapa ketibdi. Ketsa ketar, nima bo'lgan? Xotini hammasi bachalari, narsalarni yig'ishtirgan ular. Ya, u приём qilyapti, amal qilyapti. O yo'q, rostdan ana yig'ishtirib narsalarni ko'chada o'tiribdi, ular ko'chib ketyapti menimcha. Rostdan. Ha? Yurqan, Yuring. Yurqan. A tezroq chiqing. Kelin, qayerga ketyapsizlar? Urushlaringdan bezor bo'ldim. Usi, qayerga ketyapsizlar? Ey, Ismat ana sani ko'yoqliging jonima tegdi. Ey, uy qursam ham ko'yasan, mashina olsam ham ko'yasan, o'g'lim o'qishga kirsa ham ko'yasan. Tinch joyga ketmoqchi biza xotin bilan. Ketamiz biza ko'chib. Uylaring kimga qoladi? Uy, ana shu uy sani otingga o'tkazdim. Sanga sovg'a ana shu, tushunding? Kerak emas, man san ham uy ham. Ketdik xotin. Size подарка. Ey, ketmanglar, urushmayman qaytib. Endi kech, Ismat. Usi gapak. Javob bermayapti. Ovozlar tushuma kiryapti sen. Bekor xafa qildim-da. Bir marta Ismat cho'ri desaydi. Usi kapak. Dada, Ha, turing nima bunda yotibsiz ey? tarki dunyo qildim. Hamsoyam yo'q. Bir hamsoya ketara shunday qilyapsizmi? Turing yer og'daraylik 2 kundan beri. Ovozlari tushuma kiryapti. Usi kapak. Ket. Ha, shunga siqilish kerakmi? Zato uy bizlara qoldi-ku. Haqiqatan. Ha, uy bizlara. Turing. Endi bacham, hamsoyang uyida sen yashsan, o'zimiz uyda men yashman, haymi? Nasib bo'lsa seni ham uylantiraman. O, zo'r Shu yerga kelin tushiramiz. Tamam. Yur. Assalomu alaykum. Ibi yaxshimisiz? Rahmat. Bu egasizmi? Ha, man. Boshqa odam tiki oldin. Oldin hamsoyamdi, endi man. Ha. Tashlab ketdi-da, menga tashlab ketdi uyga. Demak, Ismat siz bo'lasiz, ha? Ha, biz. Nasib Endi menga qarang. Bu uy otida 1 milliard so'm krediti bor ekan. To'lamaganligi uchun siz otingizdagi hamma narsa musodara bo'ladi ekan. Sog' bo'ling. Ne? Bir nima de? Ha? O'zimiz uy ham ketdik dada. Endi qayerda yashaymiz dada? Bechora dadam. Ko'yga ketandan keyin jilli bo'ldilar. Turing, hay, tog'amlarga olib boraman. Turing. Chumol. Dadasi bopladiga. Ismatni yomon qildim. 1 milliard o'g'latdim.